Всем привет, почему с вами Маша Gaming. Bugün Minecraft pony настройкасini to'g'irlash haqida sizlarga albatta o'rgatib beraman. Kompyuter qilish haqida birinchi bo'lib mana shuga kirasizlar yoki tilga kirasizlar. Yozik. Birinchi bo'lib ruscha chiqadi. Englishga qo'yasizlar va mana buni ustiga bosasizlar. Mana buni bosasizlar. Bu sizni pony shaxsingizni ko'rsatish uchun. Keyin buni bosasizlar. Blokni qora qilib ko'rsatish uchun. Keyin esa bu albatta Minecraftni даже kompyuter holga qilish uchun. Bular esa boshqacha narsalar. Keyin esa mana shu barmoqqa kirasizlar. Mana buni ustiga bosasizlar. Bu yerda o'zingiz xohlagan barmoq izlaringizni qo'yishingiz mumkin. Xohlasangiz mana bunday qilib qo'yasizlar. Xohlasangiz esa mana bunday, xohlasangiz mana bunday esa xohlaganingizni qo'yasizlar. Men esa mana bunda o'ynayman albatta. Bo'lmay qoldi. Bu yerda mana buni bosasizlar va mana buni ustiga bosasizlar. Va mana shunday bo'ladi. Bu yerda Split Controls degan yozuvni topasizlar va uni ustiga bossangizlar plyuscha paydo bo'ladi. Plyusda o'ynaysizlar albatta. Bu esa sizning skiningizni albatta hamma biladi buni. Skin topish uchun har xil narsalarni qo'shishingiz mumkin. Kiyimlar yoki boshqa narsalar, yana boshqa. Va buni bossangizlar albatta siz skiningizni yaratishingiz mumkin. Men masalan Steve'da o'ynayman. Va albatta bu chiqib keladi. Keyin esa bu yerda narsalar paydo bo'ladi. Ko'zni qanday qo'yish? Mana ko'zni ustiga bosdim. Hozir ko'zlar chiqib keladi. Biz uchun esa mana bunday ustiga bosib qo'ysak bo'ldi. Siz ana shuni ustiga qo'ysangiz bo'ldi. Va bu oq narsani siz olsangiz pushtiga, olsangiz qizil. Men Herobrine yaxshi ko'rganim uchun Herobrine'ni ko'zlari rangida qo'ydim. Даже bu yerda esa kimlar joylashadi? Bu yerda maska. Bosh kiyim ekan bu yerda. Даже bu yerda o'tirish ham mumkin. Xohlasangiz nima qilsangiz qilavering. Mana bunday, men mana bunday qilaman-da. Tekin deganida. Get tekin. Mana bo'ldi. Ko'rdinglar? Do'stlar, sadak qilibman-ku. Mana buni ustiga bosamiz. Ekop qo'yish. Albatta, keyin mana bu ko'zoynakning ustiga ko'zoynakning ustiga emas, boshqasini ustiga bosibman. Даже bu yerda oyoq kiyimlar bor. Xohlaganingizni qo'yishingiz mumkin. Bu yerda esa ko'zoynakning ustiga bosasizlar va bu yerda ko'zoynak emas, maskalar chiqib keladi albatta. Siz xohlaganingizga kirishingiz mumkin. Bunda qo'yaman men. Xo'sh, mana va bu yerda kiyimlar ham bor. Kiyimning ustiga bosib qop-qora kiyim tanlashingiz ham mumkin. Даже bu
Bu yerda kirish mumkin emas ekan. Mana buni ustiga bossangizlar bu yerda chiqib kelishi aniq. Yoki bilmayman. Qayerga kiraverdi bu? Ha, to'g'ri. Bu yerda qiz bolalarniki va boshqalarniki bor. Qara bu nima ekan? Yo'q, bu bo'lmaydi. Menga faqat mana bu kerak. Tezroq bo'l. Mana tekin. Albatta kanalga obuna bo'ling va like bosing. Bu video hozir 1 daqiqa yoki 1 soatdan keyin albatta chiqib keladi. Keyin mana shu skinda o'ynayman men. Даже mana buni ustiga bosib qalpoqni ustiga nimaga kerak? Nima qilyapsan? Minecraft. Mana shu kerak bizga ishtonlarni qo'yish. Даже bu yerda undan ham zo'r ishtonlar chiqibdi. Mening pulim yo'q bo'lgani uchun nega axir? Mana shu bo'ladi va men esa mana bu yerga mana bunday qilaman-da. Mana bunday qilaman. Kiyimni qo'ydik, orqa eng oxirgisi va mana qanotlar men esa mana buni qo'yaman. Mana bunday qilaman. Xo'sh. Mana bolalar, bo'ldi. Xo'sh, barchaga даже kanalga obuna bo'ling va like bosing bolalar. Keyingi videoda qanday video chiqaray?